משפחה. Uf, yomg'ir ham jonga tegib ketdi. Hamma joy voy. Undan ko'ra uyda panterina yotsam bo'lmayman. Yana yomg'irda maktabga borib ikki o'tiribman. O'zi Rossiyaga ketsa. Ot, ot chapda. O, молодец. Bitta qoldi, qara. O, Неизвестный абонент. Tushib ketdi telefon qilgani buni. Alo. Alo, Ha, jo'ra, zo'rmisan, charchamayapsanmi? Yaxshi-ku, zo'rmisan? Yaxshi, o'zing zo'rmi, charchamayapsanmi? Yaxshi, nima qilyapsan? E, o'yinni ham beliga tepding, jo'ra, sen deb o'lib ketdim. O'yiningni yig'ishtir, ertan 25-mayga nima qilyapsan? Qanaqa 25 ga nima qilay? Maktab tugatyapmiz, esingdami? Kiyim qildingmi? Men bugun kiyim qilib keldim. Hazillashmay, bugun 23. 2 kun qoldi, 2 kun. Dunyo tezligingni eshitgan edim. O'tkinchiligingni so'ylardi hamma. Shunda ham isyonkor bandalarimizda yil tez o'tmaydi deb o'ylardi hamma. Ana u o'yinchoq bolalik xonam, kuni kecha bo'lgan o'ylab qarasam. Yana bir qo'l PUBG o'ynaydi. Bitirsam bitiribman-da. Qarasang qarab qo'y, qancha menga.